Ana bola voyaga yetib, haqiqiy to'laqonlik inson bo'lguncha ota-onani zimmasida bo'lishi shariatda. Ota-ona unga javobgar qilib tayinlanishini hikmati shunda. U voyaga yetgan ekan Alloh o'zi farzi vojibi bilan o'zi sudrab oladi. Ungacha ur otasi qilib turish kerak. Onasi qilib turish kerak. Shuning uchun musulmon ota-onalar shariatni yaxshi bilishlari kerak. Bolalarini baxtsiz bo'lib qolmasligi uchun, hayoti saodatdan chetlab qolmasligi uchun ularni yomonlikdan qaytarib, yaxshilikka o'rgatib, odob o'rgatib, ilm ma'rifat o'rgatib borish ularning mas'uliyati hisoblanadi. Bu haligi gap. Kelajakda Alloh o'z ibodati, farzi, vojiblari bilan zanjir bilan jannatga sudraguncha bo'lgan muddatda ota-ona buni ushlab turadi. Halok bo'lib qolmasligini ta'minlash uchun harakat qiladi. Shuning uchun ham Alloh taolo farzand to'g'risida gapirganda o'ziga qo'shib ota-onani gapirgan. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Va qada robbuka an la ta'budu illa iyyahu va bil validayni ihsana. Ko'ryapsizmi? Robbing hukm chiqardi. O'zidan boshqa hech kimga ibodat qilmaslikka va ota-onaga yaxshilik qilishga. Ana katta bo'lganda ota-onani nima? Ibodatini Allohning ibodatini qilib oladi. Lekin ota-ona ham haligi voyaga yetguncha bolaga xizmat qilgan. Allohga shukr qilish kerak. Ota-onani ham demak xizmatini unutmaslik kerak. Bolani yoshligidan ota-ona saqlaydi, ota-ona himoya qiladi. Ota-ona yaxshilikka o'rgatadi, yomonlikdan qaytaradi. Endi voyaga yetdi, balog'at yoshiga yetdi. Endi unda insonga namoz farz bo'ladi. Roza farz bo'ladi bugunga o'xshab. Haj farz bo'ladi, boshqa ibodatlar, vojiblar bor. Bularni endi qilishi majburiy. Odamni xohishiga qo'yib qo'ysa ketdi. U yoqqa yuradi, bu yoqqa yuradi, ketadi. Alloh bularni farz, vojib qilish bilan birga ibodatning vaqtini ham belgilab qo'ydi. 5 vaqt namozni vaqti belgilaliq. Ro'zani tutish vaqti belgilaliq. Hammasi belgilik, vaqtida qilasan. Kechga qolsang qazo bo'ladi, gunohkor bo'lasan. Majburlayapti-da. Majburlashidan Allohning o'ziga zarra narsa yetmaydi. Insonga kerak bu. Vaqtida namoz o'qish insonning o'ziga kerak. Oilasiga, jamiyatiga, xalqiga, yurtiga kerak. Vaqtida ro'zasini tutish insonning o'ziga kerak. Allohga bu qilingan narsalardan zarracha yetmaydi, Alloh behojat. Alloh subhanahu va taolo o'zi hadis qudusida aytadi. Bandalarim, sizlarni barchangiz, katta kichigingiz, oqingiz, qoraingiz, erkagingiz, ayolingiz, yaxshingiz, yomoningiz, hammangiz dunyodagi eng taqvodor qalb egasichalik qalbga ega bo'lib, dunyoni ibodatga to'ldirib tashlasangiz mani xazinamga zarracha narsa qo'shilib qolmaydi dedi. Ey odam bolalari, sizlarni barchangiz, katta kichigingiz, qizilingiz, oqingiz, qoraingiz, erkak, ayol, yaxshi, yomon hammangiz dunyodagi eng fojir insonning qalbiga ega bo'lib, dunyoni gunohga to'ldirib tashlasangiz, mani xazinamdan zarracha narsa kamib qolmaydi. Nima qilsangiz o'zingizga qilasiz. Ana nima qilsa banda o'ziga qiladi. Demak, Allohning ibodatini qilsa o'ziga qiladi. Lekin haligidaqa inson ojiz, havoyi nafs bor, shayton bor, dunyoning muhabbati bor, balo bor, battar bor, insonni bu yoqqa burib turadi. Tortib turadi. Istagi shu. Ana o'sha istakni sindirish uchun Alloh taolo farz qilib qo'ygan, vojib qilib qo'ygan, vaqtida qilasanni buyurib qo'ygan. Bu haligiga xuddi o'zi jannatni bilib turibdi. Jannatdagi ne'matlarni biladi. Hamma yoqqa eshitdi, Qur'onda kelgan, hadisda kelgan, lekin haligida Alloh majburlamasa yurgisi kelmaydi. Alloh majburlamasa yurgisi kelmaydi. Shuning uchun Alloh farz qilgan, vojib qilgan, xo'p, vaqtini tayinlagan hammasi go'zal ravishda bo'ladi. Buni ma'nosi Imom Buxoriy rivoyat qilgan bir buyuk hadis bor. Ajiba robbuka min qawmin yusaquna ila jannati bis-salasili. Robbing
cennetke zincirler bilen sudralip getiyetken kavmi körüp azaplandı dedi. Yani biz hammamız şumuz. Cennet varlığını bilemez. Dozak varlığını bilemez. Lekin cennetke kere bugün işini kılalmayemiz. Çünkü Allah değil mi? Rahim kılıp bizi vacip zinciri bilen, farz zinciri bilen boynumuzdan tartıp cennetke sudra yaptı. Ana bu hakikat büyük bir hakikattır. Şunun için hemimiz ne kılışımız gerek? İbadetini, kadrini bilişimiz gerek. İbadetini tanıtıp koygan Allah'a hamd-ı sana etişimiz gerek. İbadet fırsatını umrumuzun en güzel fırsatı de bilişimiz gerek. İbadet bilen bende Allah'a yakınlaşadı. Allah'ın razılığını tapadı. Allah'ın muhabbetine sezavar buladı. Bundan uluğ narsa yok dünyada. Bundan uluğ narsa yok dünyada. Bana şu hakikat hemimizin daimi ravişte yadımızda buluşu gerek. Biz fakat kine ibadet bilen Allah'a yakınlaşamız, Allah'a muhabbet kılamız, Allah'ın muhabbetine sezavar bulamız, Allah'ın kurbetine erişemiz, ve Allah'ın cennetine sezavar bulamız. İbadetsiz hiç nesil buluşumuz mümkünmez. Fakat bedbaxtlık, bu dünyanın şermendeliği, ahirette dozak, o yerdeki azab ukubat, hamması ana şu demek halette buladı. Ana şunun için biz Allah'a bizge ibadetlerini farz koyganı için, vacip koyganlığı için kança hamd etsek, kanca sana aysak, şükür kılsak, çünkü az buladı.